Sodiq aka, muborak bo'lsin. Bahor keldi elimizga. Ajoyib ekan mana. Ha? Bu ham texnika mashina ekan-da. Quvonchlarga to'lar yuragim. Hamma yaxshi niyatga yetsa, yasanib zo'r yurardim men ham agar pulim ko'payib ketsa. Birini topsam bo'lib qolsa 10, kiyar edim yangi palto to'n. Sotib olardim iPhone telefon agar pulim ko'payib ketsa. Omadimni ushlab qolardim, shu Mahmudjonga quloq solardim. Hech bo'lmasa tiko olardim agar pulim ko'payib ketsa. Boy kambag'al tanlamas edim, cho'ntagiga qaramas edim. Oltin baliq ovlamas edim agar pulim ko'payib ketsa. Shunaqa she'r aytib rizqim teraman, yangisidan aytib beraman. Qistirganni qaytib beraman agar pulim ko'payib ketsa. Yashamasdim qayg'uda, dardda. Yolg'izlikdan kechardim shartda. Uylanardim yana bir marta agar pulim ko'payib ketsa. Kirib qolsam go'zal hayotga, olib turing meni ham yotga. Qo'y so'yaman Paxtaobodga agar pulim ko'payib ketsa. Yetib qolsam ushbu niyatga, bosar edim uyga burchakka. Osh beraman madaniyatga agar pulim ko'payib ketsa. Tunlar bedor bo'lib yotmasdim, nalodan ham qarzga botmasdim. Qiylanib g'isht quyib sotmasdim agar pulim ko'payib ketsa. Tamam bu.